Assalomu alaykum hammaga. Shavot Avto kanali obunachilari, do'stlar, bugun 18 noyabr kungi reklamamiz, do'stlar, bozorda, mana Xorazm mashina bozori. Bozorda mashina yo'q, ikki dona mashina bor. Shuni bu egadan ekan, kilometr yurmasin deb tashlab ketgan ekan bozorga. Hozir shuni bir video qilib bering dedi. Mana kelib sizlarga ko'rsatibmiz. Do'stlar, 2024 yil salondan olingan ekan. Oq цвет, qora цвет dan zerikkanlar uchun bo'ladi bu. Qora цвет ni minib, changini siraverib zerikkan obunachilar uchun, do'stlar, zo'r variantda 2024 salondan olingan ekan. Hamma narsalari bor. Mana. Xullas, shu yerdan skrinshot etib ko'rib o'qisangizlar ham bo'ladi. Bunda telefon nomeri. Telefon qilaverasizlar yana. Holati вообще zo'r. 1 gram mashina yuvilmagan, мойка ham aytilmagan, toza mashina. Bu nomer olingan, сразу metan qo'yilgan, do'stlar, metan ham bor, lekin yurmagan. Endi лобовой lar ham qizadon xilisi. Yana holati вообще zo'r. To'g'ri, shu yerga kelib turibdi, mana avtomat коробка, люк i bor, ABS. Hozir bir qator hammalarini ochib ko'rsataman. Mashina lekin вообще toza turibdi. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu без magnitofon chiqqan, lekin ABS, люк i bor, avtomat коробка. Mana. Endi toza mashina bo'lgandan keyin ko'rsatib berish kerak. Ko'rishingiz mumkin. Mashina top toza bo'lib turibdi. 1 gram qirchilgan, вмятина degan narsalari yo'q. Краска lari родной. Yana. Metan ham toza qo'yilgan. To'g'ri, salondan olinganda metan qo'yilgan, shu bilan haydalmay turgan mashina. Holatlari вообще zo'r. Hozir metanni ko'rsatish uchun kigizini olib qo'yibmiz. Kigizini joyina qo'yib beramiz yana. Xullas, toza mashina, do'stlar, kimga kerak bo'lsa, 2024 yil Gentra oppoq цвет da. Hozir motor qismini ham ko'rsatamiz yana. 1 gram mashina yuvilgan emas, shu olingani bilan yana ko'rishingiz mumkin. Olingani bilan duribdi ekan bu. Oppoq цвет olaman deganlar uchun narxini keladigan bo'lsak, do'stlar, narxini egasi 195 million so'm aytib turibdi. 2024 195 million so'm, metani bor. Ina nomer 99 960 77 11. Aloqaga chiqaverasizlar. Bunga, do'stlar, ikkilamchi aytib ham beradi. O'zaro договор etib ham olsangizlar bo'ladi. Xohlasangizlar bank etib, xohlasangizlar barter etib olsangizlar ham bo'ladi. Xullas, siz xohlagan uslubda kelishib olaverasizlar yana. Lekin haqiqatdan toza vazn toza deyish kerak, do'stlar. Mashina haqiqatdan toza mashina ekan. Holati zo'r, 2024 yil salondan olingan. Xullas, 1 gram aybi yo'q. Yana ko'rishingiz mumkin. Bemalol olib haydasangizlar bo'ladi. Pastda nomerni yozib qo'yaman, yana bir telefonlashishingiz mumkin, do'stlar. Birdan like ni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, do'stlar. Ko'pchilik videoni ko'radi ekanda, obuna bo'lmay ko'radi ekanda. Obuna bo'lib, like bosib qo'yamiz, do'stlar. Hammaga omad, like bosish, videoni tarqatib tashlash esdan chiqmasin.